Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar. Jizzax viloyati Baxmal tumani. Payshanba. Mol qo'y bozori, do'stlar. Kun sanasi 2 may. Payshanba. 2023 yil. Do'stlar, kanalga obuna bo'lganingiz, obuna bo'lgan bo'lsangiz, like tugmachasini bosib qo'yamiz. Do'stlarga podlisa qo'yamiz. Sigirlarning narxlarini tanishamiz, keyin novoslarning narxlarini tanishamiz. Ketma-ket videolar chiqarib ketaveramiz do'stlar. Videolarni oxirigacha tomosha qilingizlar. Shunda trendga chiqadi do'stlar. Sigirlarni ko'ramiz. Nechun so'raydi buni? 6-7 million so'rayapti, 5 million naqqa bermayapti. 6-7 million so'rayapti ekan, 5 million naqqa bermayapti ekan bu. Bo'g'admi bu aka? Ha. Mayda tug'adigan sigir ekan. Xolatlar. Nechinchi qorni aka? Nechinchi qorni? May oyida tug'adigan sigir ekan. 5 million naqqa bermayapti ekan. Farmonga charchamaysizmi? Nechinchi bolasi aka buning? 3-chi bolasi ekan do'stlar. Bolasi novosiya. Novosiya. Qancha suti bor? 6 litr suti bor ekan. Nechmi so'rayapti? 10 million. 10 million so'mga bermayapti ekan. Sutlari yaxshi bo'lsa. Sigir qancha so'rayapti? 7.5 million so'm so'rayapti ekan. Nechinchi bolasi? Qaysi bir bolasi? Birinchi bolasi ekan mana shu bola. 16-chi ekan bolasi. Suti qancha ekan? Suti. 5 litr. 5 litr suti bor deyapti. Ertaga kech 5 litr sut beradi. Bu sigir nechinchi bolasi ekan? Ha. Da qo'ying. Ha. Buning nechinchi bolasi aka? Buning 2-chi bolasi ekan. Bolasi 16 ming ekan do'stlar. Qancha suti bor buning? 5 litr. Nech pul so'rayapti? 5 litr sut bor ekan. 82 so'rayapti. 8200. Bunun nechinchi bolasi? 5-chi bolasi beris. 5-chi bolasi ekan. 4 ekan. 4-chi bolasi ekan, bolasi novosi ekan. Nech pul so'rayapti? Nechiga berma? 11.5. 10.5 ming so'mni bermaydi. Yo'q, ertalab kechga 4 litrdan 8 litr suv bor deyapti do'stlar. Ana shu ekanni olib, ana shu ekanni olib, ana shuni olib. Olyapmiz, olyapmiz. Ho'p, bacharasizmi? Nechi pul bo'ldi? 6 million 700 ming. Yo'q. 6 million 700. 6 million 600 ga olinibdi do'stlar. Ha, bolasi novosiy ekan. Ko'rmay. Mana umid bilan ana o'nga mo'minga nechinchi bola? Ha, bo'ldi. 5-chi bola. 5-chi bola. Keng emas, bo'ldi. Sog' salomat bo'l. 5-chi bola. Ishdan xabar, sog' qo'y, to'g'ri. Siyam. Hozirroq borib o'xshaydi. 7.5 ga oldim, do'stlar. Mana shu o'xshasi ekan. Ha, 13 million 200 ga so'rayapti. Bolasi novosiy ekan. Ha, bir savdo bo'lyapti. Bir
Balalı olsun hep. Bir oğuz derdi. Soru yaptı sır. İkinci bola sekin dostlar. Sütü kança? 10 litre. 10 litre bugünün sütü var eken dostlar. Armaya geçer şimdi ismi. Sağolur yaşım. Eç usur yap bunu. 11'e yok. 11'e yok ha. Eçinci bola? Üçüncü bola. Üçüncü bola. Ne olsun şey eken. Kaçı sütü var? 6-7'de sütü var. 10'da 11'de hepsi Allah'ından. 6-7'de sütü var eken hızır. Sağolurları. Buraya biraz hızır. Ayağımı alıp çarçalım bizi. Sizlere cevap geldi. %95'lik 3'te 3 333 85 78. Aladıganlar bolsa telefon qılarız dostlar. Sadullar Rahmanlı oqtdı. Garanti alı. Sigir ekan. Qara Akan nechinchi bolasi uning? 4-chisi. 4-chi bola ekan balosi. Irg'ochi? Irg'ochi ekan, unojin ekan. Qancha suti bor ekan? Suti qancha ekan? 7-sa deyapti. 9 million 200 so'rabdi. Novos savdo qilyapti ekan do'stlar. 9 million 500 ga savdo qilyapti ekan. Ikkita Novos bir joyda 28 ga so'rayapti ekan, bermayapti ekan do'stlar. Bo'ylari 1.45 fut atrofida. Ikkala Novos. Kelasinga bo'ylar bir xil. Buni qancha so'rayapti aka? Nech pul so'rayapti deyman? 12 million 300 ha. 12 million 200, 12 million 300 shu atrofda so'rayapti. Buning ham bo'ylari 1.40 atrofida. Novosi. Nech pul so'zoqlayapti? 9.5. 9.5 millionga bermayapti-ya. 9.5 million so'mga bermayapti. Buni bu yerda savdo qilyapti do'stlar. Bo'ylar 1.25, 30 shu atrofidagi. Ovozcha. Zo'r mal ekan. 10.5 bermaysiz durmi? 10.5 million so'mga berilmayapti ekan bo'ylari. 1.25, 20 shu atrofidagi.
ovozcha. Ha, chiray, turay. Yoshni ovozcha ekan. Farmoyaga chachimiz. 7 millionga. Yaxshilab olayqin, internetda ko'rsin egasi. Bo'ldi, bo'ldi. 7 million berib bersa bo'ladi. Aha. 7 million so'rayapti ekan, 7 million so'mga bermayapti ekan. Qo'ylar 15 shu atrofda nolbozcha. Biz 7 million 900 ming so'mga bermayapti ekan. Bo'ylar 1.25-1.20 shu atrofda. Bunajdan narxlar bunda turamiz do'stlar. Nechta pulni so'rayapti aka bularni? 68 bumi? 68 ga bunisi 6 millionga so'rayapti ekan. Bunajdan do'stlar. Bo'ylar 1.25-30 shu atrofidagi bunajmchalar. Bir 20-15 shu atrofidagi. Nech pul so'rayapti aka? 5 million 200. 5 million 200 ga bermayapti ekan. Olmona chiqlayapti. Nech pul so'rayapti? Nech pul so'rayapti? 2-lasini 12 million so'rayapti ekan, bermayapti ekan do'stlar. 16-chalar. 25-20 shu atrofidagi. 16-chalar. Nech pul ekan? 14.5. Bo'ladigan joyi 14.5 ekan do'stlar. Komanda a'zosi zo'r, faol, yaxshi xizmat qilyapti. Rahmat shu akamizga ham. Mana el xizmatda yuribdi. Baraka topsin. Charchamang aka. Ovozingiz sizdanmi? Nech pul aka? 68 so'rayapti. 6 million 800 so'rayapti ekan, bermayapti ekan. Qo'ylar 1 metr. 1.10 shu atrofida. 10 aylik? 10 aylik uzoq deyapti. 5 million 700 ga bermayapti mana shuni o'zicha. Shunday. Kod bo'lmaydi. Nech pulni so'rayapti ular? 5.5 6 million. 5.5 6 milliondan so'rayapti mana shuni o'zicha. Bo'ylari 1 metr plus. Holatlar do'stlar. Qaroyratlar. Ha, 5 million 600 ga olib turgan shuni o'zicha. Bir metr plus. Bir 10 shu atrofida. Ha, bu yana ovozcha do'stlar. Nech pul so'rayapti? Nech pul so'rayapti deyman? 58. 5 million 800 gacha bordi. Buning ham bo'yladi 1 metr plus. Mana ikkalasini 12 million so'rayapti ekan, 6 million so'mni so'rayapti ekan. Novozchalar. Hech pul so'rayapti aka buni. Bozor
6 qillik bergan diyor. Nech bo'lsa berasiz? 6 ga qo'ysa berasiz. 6 million so'mga bermayapti ekan bo'lsa. Artizan chiqarib bo'ldi. Eng arzon ovoz shu ekan. 3 million 900 so'rayapti ekan. Mo'ylar bir atrofida. 1 minus. 10-chimi? Ha. 10-chimi ekan do'stlar. 42 so'rayapti ekan. 4 million 200. Bo'ylari 1.15 shu atrofida. Bu nech pul so'rayapti? 45 4 million 500 so'rayapti degan bo'lsin. Hormay kechachmas. Novosim o'rnajimmi? Nech pul so'rayapti? 42 so'radi ertalab bergan. 4 million 200 so'ragan ekan bermayapti ekan. Chachamay shu ekan. Yaxshimi? Men olib o'tiraman. Nech puldan so'rayapti ular? Men so'ramayman. So'ramayapti. Ertalab tumay so'ragan. Yo'q. Yo'q. Qancha so'rayapti ular? Mana sal. 26. 2650 ming so'rayapti mana shu qora qurajini. Bu ikkalasini 7 million so'ragan ekan. 3.5 million so'm. Vaqt qancha so'rayapti? 3 million so'rayapti. 3 million? Bajunji ekan 3 million so'm so'rayapti ekan. Og'im egasiga o'xshaydi. Egasini shapkasi. Buni egasi. Ola va. Bu olachi. Ola 4.5 so'rayapti. Ola 4.5 million so'm so'rayapti ekan. Novosti ekan. Do'stlar, qo'y, qo'zi, qo'chqor hammasini narxini mana shu yerda o'qib yuramiz. Kichkina qana bozor do'stlar. Hech pul so'rayapti ularda? Hech pul so'rayapti mi? 350 dan so'rayapti. 350 dan? Erkak qanchami? Qancha ekan? 350 dan so'rayapti. Ha, qolar ekan. Bular qancha so'rayapti? Nech puldan so'rayapti? Nechi? 500 dan. Qo'chqormi? Urg'ochi to'liq. Urg'ochi ekan. 500 ming so'mdan so'rayapti, deyapti. 1 million 250 ga 3 o'nimi? 1 million 250 ga 3 o'nim so'rayapti. 1 million so'rayapti. Erkak qanchami? 3 o'nim. Ha? Bilmaysiz? 3 o'nimi? Hormon kechirmaysan. Qo'zlar qanchadan so'rayapti? 750 dan so'rayapti ekan. Qo'chqormi? Qo'chqorchalar ekan. Hormon kechirmaysan. Nech puldan bular? 750 dan so'rayapti ekan. Aytilishi 1 million ekan. Qo'chqormi? Qo'chqor. Qo'chqorchalar ekan. Hormon kechirmaysan. Erkak qirg'ochi? Ikkita erkak, ikkita qirg'och. Nech puldan aka? 12 dan deb bizay. Nech pul so'rayapti? 1 milliondan so'rayapti. 1 million so'm so'rayapti ekan, 12 dan deyapti ekan. Oldik-ku buni. Buni oyla olib yuramiz. Charchamaysiz ekan, sallashsin. Ha, bu. Ha, oldi. Siz nech pul dedingiz? Nech pul so'rayapti aka? Nechidan? Menim adashib ketdim. Adashib ketdim. 14 dan 1 million 400 dan so'rayapti ekan do'stlar. Qo'chqormi yo? Qo'chqorcha ekan hammasi. 1 million 400 dan so'rayapti ekan. Javhari bor. Ha, 97. Nech puldan ekan bular? Vallar 1 million 200 dan olindi. 1 million 200 dan sotildi mana do'stlar. Qo'chqora? Qo'chqorcha ekan. Hormonga kechirmaysizmi? Qo'chqormi yo urg'ochimi? Qo'zlari qo'chqor, egasi ayol. Nech puldan so'rayapti?
Bir joyda 13 yarimdan bergan yo'q. Bir joyda 13 yarimdan bermayapti ekan. 1 million 350 ming so'mdan. Nech pul bo'ldi bu qo'shqar? 1 million 600. 1 million 600. Bu nima aka? Nech pul bo'ldi? 36. 3 million 600 ga olibdi, mana shu qo'chqarcha do'stlar.